bizlarni sof aqidaga yo'llagan alloh taologa bitmas tuganmas hamdu sanolar bo'lsin uchinchi to'rtinchi hijriy asrlarda moturudiya va ashariya aqidaviy mazhablari shakllandi islom olami bir ovozdan imom moturudiy va imom abul hasan ashariyni ahli sunna va jamoaning aqida bo'yicha imomlari deb tan oladi e'lon qiladi abu mansur moturudiy va abu hasan ashariy ahli sunnaning aqoit bobida imomi ekanlari haqida ulamolar ta'kidlaganlar ulamolar guvohlik berganlar imom abu mansur moturudiy rahimaulloh ikkita ustoz orqali imom abu hanifaning shogirdlariga borib qo'shiladilar imom muhammadga imom hasanga bu zufarga imom moturidiy ikkita ustoz orqali yetib boradilar bu yerda شافئ عيلاردن إمام ابن حجر حيتمي أتيح المراد بالسنة أهل السنة والجماعة دعية السنة سؤال ما عليه إماما أهل السنة والجماعة الشيخ أبو الحسن أشعري وأبو منصور الماترودي سنة مختت أهل السنة والجماعة إمام لرا أبو الحسن أشعري وأبو منصور الماترودي تك ان يقول حافظ الزبيدي bu kishini imom g'aoing g'azoliyning ihyo ulumiddin asarlariga yozgan sharhlari bor o'ta mashhur asar sharhning nomini ithafu sadatil muttaqin sharhu ihyo ulumiddin deb nomlanadi shu kitoblarda aytyaptilarkisunna amt qachon ahli sunna val jamoa deb mutlaqo aytilsa imom ash'ariy va imom moturdiy tushuniladi tamom va ming yillardan beri musulmonlar mahkam tutgan mana shunday yo'nalishlarda barchamiz sobit turib farzandlarimiz va yosh avlodga ushbu tushunchalarni singdirishimiz ayni muddaodir quyida imom moturdiy haqida qisqacha ma'lumot berilgan ekan imom muhammad ibn muhammad ibn mahmud moturidiy hijriy ikki yuz qirqinchi yil sanada samarqandda tug'ilganlar uch yuz o'ttiz uchinchi hijriyda vafot etganlar imom moturudiyga bir qancha ulamolar tomonidan unvonlar beriladi imomul huda alamul huda musahihu aqodil muslimin raisu ahli sunna kabi unvonlar bu sifatlar va unvonlar u kishining o'z izdoshlari qalbidan chuqur joy olganini sunnatga yordam berish va himoya qilish yo'lida salmoqli natijalarga erishganini ko'rsatadi imom mahmudi zohidi kavsariy rahimaulloh aytadilarki bu usmonli sultonligining eng oxirgi muftiylaridan bo'lganlar shayx abu g'udda rahimaullohning ustozlari aytyaptilarki imom ashariy va imom moturdiylar mashriqu va mag'ribda ahli sunna va jamoa imomlaridir ularning ko'p sonli kitoblari bor xullas bu yerda bular haqida muhim muhim ma'lumotlar berilmoqda e, bu gaplarni ya'ni bu mavzuni olib chiqishligimizga asosiy sabab demak mana shu zotlarga oxirgi yillarda tosh otish ko'payib borayotganligi musulmon ummatni to'g'ri yo'ldan chalg'itish uchun ular asrlar osha ergashib kelgan bu mazhab sohiblarini adashganga chiqarish va shu orqali bizning nechchi asr davomida o'tgan musulmon ummati ajdodlarimizni zalolatda bo'lgan degan iddao bilan chiqishlari orqali islomni ichidan yemirishga islomni zaiflatishga bo'layotgan harakatlar ko'payib borayotganligidir